Joriy yilning 15-noyabrdan 15-dekabr kuniga qadar respublikamizda yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazilishi belgilandi. Bu borada favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan qator tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Dimoqotlarimiz bor, shamollatish shaxtalarimiz bor. Nimaga ularni shamollatish kerak deydi? Dimoqotlar tozalanglar deydi. Uyda yetarlicha kislorod, ya'ni havo bo'lmasa, uyimizda hammamizda pechkalarimiz bor, yonib turadi. O'sha havo kislorod bo'lmaganligi sababli o'sha gaz chala yonadi-da, o'zidan is gazi chiqaradi. Navbatdagi targ'ibot tadbirlari Xonobod harbiylar shaharchasida tashkil etildi. Harbiy xizmatchilarning oila a'zolari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda xonadonlarda yong'in xavfsizlik qoidalariga so'zsiz amal qilish, yosh bolalarni qarovsiz qoldirmaslik, is va tabiiy gazdan zaharlanish holatlarini oldini olishga e'tibor qaratildi. Uchrashuvdan asosiy ko'zlangan maqsad kuz-qish hamda isitish mavsumi davomida tabiiy va elektr isitish moslamalaridan to'g'ri foydalanish, kelgusida ular bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olish borasida tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi hamda uyma-uy kirib gazdan to'g'ri foydalanish, ko'p qavatli uylarning tutun tortish tizimlarini sozligi va ularning holati o'rganilib, xonadonda yashovchilarga tegishli ko'rsatmalar berib o'tildi. Shuningdek, soha vakillari uyma-uy yurib, elektr va gaz uskunalarini qarovsiz qoldirmaslik, havo almashtirish tizimining ishlash holatiga e'tibor berishdi. Mutaxassislar Qarshi tumanidagi 67-chi maktabda ham bo'lib, o'quvchilarga turli favqulodda vaziyatlardan to'g'ri harakatlanish va yong'inlarni oldini olish borasida zarur tavsiyalar berishdi. Ushbu shaharcha hududidagi 67-chi sonli maktab yuqori sinf o'quvchilariga tabiiy va yong'in xavfsizligi holatlari hamda tabiiy gazdan, is gazdan zaharlanish holatlarini oldini olish borasida kerakli tushunchalar berib o'tildi. O'tkazib kelinayotgan bu kabi suhbatlar yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bilan bir qatorda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli hodisalarni oldini olishda muhim asos bo'lib xizmat qiladi.